Assalomu alaykum. Bugun sizlarga chiya urug'i haqida ma'lumot beraman. Chiya urug'i keng tarqalgan bo'lib, sog'liq uchun tabiiy vosita sifatida ko'p sotiladi. Ko'pchilik chiya urug'ini vazn yo'qotishda, qon shakarini nazorat qilishda, diabet va yurak kasalliklarini himoya qilishda, energiyani ko'paytirish va sport samaradorligini oshirish uchun, kayfiyatni ko'tarishda va suyak salomatligini saqlashda davo bo'ladi. Chiya urug'i oziq-ovqat sifatida zo'rtman iste'mol qilingan. Chiya urug'i tarkibida alfa-linolenik kislota, omega-3 yog' kislota turlari bor. Bundan tashqari, chiya urug'i bir qator muhim minerallarni o'z ichiga oladi. Bular kaliy, kalsiy, magniy va chiya urug'ida antioksidantlar ham juda ko'p. Chiya urug'ining foydasi: chiya 2 hafta davomida yenglar va nima bo'lishini bilib olasiz. Chiya dunyoda kuchli foydali mahsulot. Ha, bunga shubha yo'q. Chiya o'z ichiga olgan foydali mikroelementlar. Agarda chiyani har kuni yilsa, haqiqatan sog'liqqa foyda beradi. Hozir bu haqda to'liq ma'lumotga ega bo'lamiz. Birinchidan, kayfiyatni ko'taradi. Ishxonada, o'qishda, kayfiyat tushib, charchab uyga qaytganingizda bunga sizga chiya yordamga keladi. Peterburgskiy universitet izlanishlar oqibatida yog' kislotasi omega-3 ko'p miqdorda bo'lganligi sababli shu sababdan kayfiyatni ko'taradi degan qarorga kelishgan. Ko'proq chiya iste'mol qilish tushkunlikni oldini olishda yordam beradi. Ikkinchidan, uyqusizlikda e'tirozingiz bormi? Bunda sizga chiya yordam beradi. Uxlashda ikkita gormon kerak bo'ladi. Birinchisi serotonin, ikkinchisi melatonin. Ikkalasi umumlashsa triptofan. Chiyada ko'p triptofan bor, shu sababli mazza qilib uxlashingiz mumkin. Texas San Antonio universitet olimlar izlanishlar oqibatida triptofan har qanday uyqusizlikka yordam berishini aniqlashgan. Shu sababdan uyqingiz kelmayaptimi? Xavotir olmang, chiya sizga yordam beradi. Uchinchisi, tishlaringiz sog'lomlashtirish darajasini oshiradi. Chiya urug'ida kalsiy, fosfor, vitamin A, sink bor. Bular tish uchun juda kerak vitaminlar hisoblanadi. Kalsiy tishlarni baquvvatlashtiradi va kariyesdan himoya qiladi. Fosfor vitamin A tishlarni bakteriyalardan himoya qiladi, og'izdagi noxush hidlarni yo'q qiladi. Sink tishdagi tosh yig'ilishlarini oldini oladi. Bu hammasi bor yo'g'i bir kuni bir qoshiq chiya yesangiz yetarli. To'rtinchisi, suyakni baquvvatlashtiradi. Yosh o'tishi bilan suyak nimjonlashadi. Agar siz kundalik menyuga chiyani qo'shsangiz, bundan xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Bor yo'g'i 28 gram chiyada 18% kalsiy kundalik ehtiyoj uchun yetarli. 30% marganza. Bu ikkita element suyaklarni baquvvatlashtirishda juda muhim rol o'ynaydi. Muhimi, elementlar har qanday mahsulotdan topolmaysiz, lekin chiya urug'ida bu ikkala mahsulot ham mavjud. 5-inchisi, xolesterinni pasaytiradi. Xolesterinning juda oshishi sizning foydangizga emas. Xotirani pasaytiradi va insultga olib keladi. Xolesterinni bir me'yorda ushlash uchun chiyani iste'mol qilish kerak. Chiya tarkibida kletchatka bo'lib, bu esa xolesterinni pasayishiga sabab bo'ladi. 2009 yil Amerika jurnallarining birida kletchatka faqatgina xolesterinni pasaytiribgina qolmay, bu LDL xolesterolni pasaytirilishi muhim bo'lgan yomon xolesterol izlanishlar jarayonida isbotlashdi. Kletchatka immunitetni mustahkamlaydi. Yana bir sabab, chiyani kundalik menyuga qo'shish kerak.
6-si, qondagi shakarni pasaytiradi. Qondagi shakar miqdori baland bo'lishi diabetga olib keladi. Shu sababli chiya sizga yordam beradi. Kanadadagi bolnitsalarning birida Ken Michael Chiyani qondagi shakar pasaytirilishi nazorat qilishni isbotladi. Chakki emas. 7-si, yurak kasalliklarini oldini oladi. Chiya tarkibida kletchatka oqsil, omega-3 kislotalari bo'lib, ular birgalikda organizmni himoyalaydi, ayniqsa yurak kasalliklariga bog'liq bo'lganda. Izlanishlar ko'rsatadiki, chiya yurak kasalliklarini bartaraf qilishda muhim rol o'ynashi isbotlandi. Yana bir izlanishlar oqibatida Paravi universiteti ko'rsatadiki, chiyani qon bosimini me'yorlashtirish yurak kasalliklarida asosiy rol o'ynaydi. Chiyani siz kutmagan juda ko'p organizmlarni himoya qilishi isbotlandi. 8-si, sizning mashqlaringiz samaradorligini oshiradi. Sport bilan shug'ullanganda chiya bo'lishi shart. Bu yanada mashqni mukammal darajaga yetishishga olib keladi. Bunda omega-3 kislotasi energiyani kuchaytiradi va badanni mashqlarga tayyorlaydi. Mutaxassislar maslahat beradiki, chiyani bir necha soat oldin iste'mol qilish badanni qizib olishiga, agar mashqdan keyin iste'mol qilinsa, oqsillar charchoqlarni tiklashga yordam beradi. Siz ozasiz. Chiya urug'ida bilamizki, ozishga yordam beradi. Bu sabab kletchatka qorinni to'q tutadi, ochlikka barham beradi. Oqsillar ham ishtahani pasaytiradi. Toronto universitetida bir qancha olimlar izlanishlar oqibatida semiz odamlar ustida tajriba o'tkazishdi. Chiya urug'i berishdi va semizlikda qiynalayotganlar ozishga erishdilar. Sog'lom bo'lish uchun chiyani doimiy iste'mol qilish kerak. Onincisi, sizni teringiz porlaydi. Teringiz chiroyli bo'lishi uchun chiroyli ovqatlanish kerak. Ayniqsa uxot qilsa ham, har doim fast food yesangiz, unda baribir terda muammo bo'laveradi. Shu sababli sizga chiya yordam beradi. Meksikadagi o'quvchilar aniqlashdiki, chiyada antioksidantlar borligi, bu esa o'lgan to'qmalarni tiklaydi. Sog'lom bo'lish uchun chiyani doimiy iste'mol qilish kerak. Siz chiya sotib olmoqchi bo'lsangiz, birinchidan chiyani tabiiy urug'ligini sotib oling. Ximikatlar aralashmagani internet magazinli do'konlardan topishingiz mumkin. Ikkinchidan, bir kunda 40 grammdan oshmagan holda iste'mol qilish kerak. Ovqat yoki salatlarga qo'shib yeyish kerak yoki chaynash. Mutaxassislar tavsiya qiladiki, ko'proq foydali xususiyatlar oshirish uchun suv yoki sut bilan aralashtirib yesangiz yaxshi foyda beradi. Siz ham chiya yemoqchimisiz? Komentariyga izoh qoldiring. Ushbu mahsulotimizni BANAFA.UZ saytidan yoki 95 kodli 177 0005 telefon raqamlari orqali topishingiz mumkin. Keyingi videoroliklarimiz orqali boshqa tabiiy mahsulotlarimiz haqida tanishtirib boramiz. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.